Данный момент yo'q, ruscha senga yarashmaydi, Behzodbek, o'zbekcha gapir. Instagramda eng zo'rlari ayni damda kim? Aholiga sifatli xizmat ko'rsatayotgan bloglar ichida Crystal Cleaning Uz odamdan boshqa hamma narsani yuvayapti. Yumor ishqibozlari Madinaf, Sevars Life bilan Hamidov Ochilbekni ko'rishsin. Uy-joy jihozlari mavzusida Love's Loft mebel yotoqxona, oshxona va yumshoq mebellarni taklif etayotgan bo'lsa, unitgroup.uz ikki konturli kotellarning past olovda ham ishlaydigan sifatli modellarni taqdim qilyapti. Oshxona qirollari King Food Uz, Retsept Saya hamda Fotima Zokirova bo'lib turishibdi. Savdo sohasida yetakchi Mishari Abdulloh, Vodiy Abzor va Best Tools bloglaridir. Foydali kontent egalari sifatida Oybek Shoh, shunaqa gaplar, Abdulboriy Umarov va To'yona platformalarini keltirish mumkin. To'yonada siz shodiyonangizga kerak bo'ladigan boshlovchi, san'atkorlar, karnay-surnay, raqqosa, video foto xizmati, avtomobil kortejlarigacha hammasini hamyonbop narxlarda topasiz. Xo'sh, sizga qaysi blogerlarning ishi yoqadi? Kuchukcha belgisi orqali ulardan 5 tasini belgilab, bu videoni o'sha blogerlarga yuborib qo'ying.